Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand davlat tibbiyot instituti gumanitar va ijtimoiy iqtisodiy fanlar kafedrasi o'qituvchisi Ardiqova Shohida Ilyasovnaman. Bugun biz O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasi fuqarolik jamiyati fanidan ijtimoiy sohadagi islohotlarni chuqurlashtirish mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Ushbu mavzuimiz 3 rejadan iborat. 1-chi reja O'zbekistonda aholi bandligini ta'minlash va real daromadlarni izchil oshib borishi bo'yicha olib borilayotgan islohotlar. 2-chi reja mamlakatimizda aholini ijtimoiy himoya qilish va sog'liqni saqlash tizimini takomillashtirish, xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish borasida olib borilayotgan islohotlar. 3-chi reja. Mamlakatimizda arzon uy-joylar barpo etish bo'yicha maqsadli dasturlarni amalga oshirish, aholining hayot sharoitlarini yaxshilanishini ta'minlovchi yo'l transport, muhandislik kommunikatsiya va ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish hamda modernizatsiya qilishdagi ustuvor vazifalar. Ma'lumki, har qanday iqtisodiyotning bosh masalasi inson hamda uning ehtiyojlarini qondirishdir. Bu albatta insonning jamiyatdagi o'rni, ishlab chiqarilgan moddiy ne'matlarni taqsimlash munosabatlariga chambarchas bog'liq. Har qanday mamlakat iqtisodiyotining rivojlanish darajasi albatta, ushbu mamlakatdagi ishlab chiqarishga ko'p jihatdan bog'liq bo'lsa-da, taqsimot ham bunda alohida ahamiyatga ega. Xo'sh, taqsimot bu o'zi nima? Taqsimot bu har bir xo'jalik yurituvchi subyektning ishlab chiqarilgan mahsulotdagi ulushini aniqlashdan iboratdir. Bozor daromadlariga keladigan bo'lsak, ushbu daromadlarni olinish usuli hamda shakllanish manbayiga ko'ra ikki turga ajratishimiz mumkin bo'lib, birinchi turi bu mehnatga asoslangan daromad, ya'ni ish haqqi, foyda kabilar bo'lsa, ikkinchi turiga mehnatsiz olingan daromadlar, ya'ni qo'yilmalar uchun meros, foiz kabilarni aniqlashimiz mumkin. Shakllanish manbayiga ko'ra daromadlar 3 turga bo'linadi. Bular: ish haqqi, mulkdan kelgan daromadlar, ijtimoiy to'lovlardir. Aholi daromadlari darajasini aniqlashda 3 turdagi daromadlarni ajratish mumkin. Birinchisi nominal daromadlar, ya'ni aholi tomonidan ma'lum vaqtda pul shaklida olingan daromadlarning miqdori. Ikkinchisi, ixtiyordagi daromadlar, ya'ni nominal daromaddan soliqlar va turli ushlanmalar ajratilgandan so'ng aholi ixtiyorida shaxsiy iste'moli va jamg'arishi uchun qoladigan daromaddir. Uchinchisi, real daromadlar bo'lib, ular aholining ixtiyorida qolgan daromadga qancha tovar va xizmatlar sotib olish mumkinligini ko'rsatuvchi daromadlardir. Real daromad ikki narsaga bog'liq. Birinchisi, qo'lda mavjud bo'lgan pul daromadining yoki aholi ixtiyoridagi qolgan daromadning miqdori bo'lsa, ikkinchisi, pul birligining xarid qobiliyatidir. Aholi umumiy daromadi dinamikasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, 2019-yilda O'zbekiston Respublikasida aholi umumiy daromadlari 344,7 trillion so'mni tashkil etdi. Ular nominal o'sish darajasini 121,9%ni ko'rsatdi. O'zbekiston Respublikasi statistika qo'mitasining ma'lumotlariga tayanadigan bo'lsak, 2019-yilda O'zbekiston Respublikasi hududlari bo'yicha aholi jon boshiga umumiy daromadlarini quyidagicha taqsimotini ko'ramiz. Unga ko'ra
O'zbekiston Respublikasi hududlari bo'yicha eng quyi ko'rsatkich Qoraqalpog'iston Respublikasi, Farg'ona hamda Namangan viloyatlariga to'g'ri keladi. Aholi umumiy daromadlari tarkibida sezilarli o'zgarish 69.1% hisobiga mehnat faoliyatidan olinadigan daromadlar hamda 25.3% tarkibida transferlardan olinadigan daromadlar hisobiga ro'y bergan. Mehnat faoliyatidan olinadigan daromadlarga keladigan bo'lsak, ushbu daromadlar yollanma ishchilarning daromadi hamda mustaqil ravishda band bo'lganlardan olingan daromadlardan iboratdir. 2019 yil ma'lumotlariga ko'ra, yollanma ishchilar tarkibining 27.1%da barcha aholi umumiy daromadlari tarkibida shakllangan. Joriy davrda yollanma ishchilarning daromadi o'sish sur'ati 125.1%ni tashkil etib, aholi umumiy daromadi nominal hajmining 6.6% o'sishini ta'minlagan. 2019 yilda aholi umumiy daromadlari tarkibida kichik tadbirkorlikdan olingan daromadlar ulushi 59.5%ni tashkil qilgan bo'lsa, qolgan barcha daromadlar 40.5%ni tashkil etgan. Kichik tadbirkorlikdan olingan daromadlarning hudud aholi umumiy kesimida tahlil qiladigan bo'lsak, eng yuqori ulush Jizzax viloyatiga va eng quyi ulush Toshkent shahriga to'g'ri kelgan. Aholining real daromadlarini oshirishda iste'mol savatchasiga oid munosabatlarni huquqiy tartibga solish muhim ahamiyatga ega. Iste'mol savatchasi bu muayyan vaqt davomida inson hayoti va uning salomatligini saqlash uchun zarur bo'lgan mahsulotlar, tovarlar va xizmatlarning eng kam to'plamidir. Iste'mol savatchasi ba'zi bir miqdorlarni belgilash uchun hisob-kitob asosi bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni eng kam ish haqqi va pensiyalarni belgilash uchun hamda bazaviy ijtimoiy to'lovlar, ishsizlik, bolani parvarishlash, o'quvchisini yo'qotganlik uchun nafaqalar, stipendiyalarni belgilashda hisob-kitob asosi hisoblanadi. An'anaga ko'ra, iste'mol savatchasi 3 qismdan iborat. Birinchisi oziq-ovqat mahsulotlari. Ikkinchisi nooziq-ovqat mahsulotlari, ya'ni kiyim-kechak, poyabzal, birinchi navbatda zarur bo'lgan buyumlar, dori-darmonlar, xo'jalik uchun mo'ljallangan tovarlar va uchinchi guruh bu xizmatlar bo'lib, bularga kommunal xizmatlar, transport xizmatlari, maishiy madaniy xizmatlarni kiritish mumkin. Iste'mol savatchasi tarkibiga bir qator omillar ta'sir ko'rsatadi. Bular demografik omillar, oilalarning katta-kichikligi, tuzilishi, aholining tarkibi, jinsi, yoshi kabilar. Ikkinchisi ijtimoiy-iqtisodiy omillar. Ya'ni oilalarda oziq-ovqat mahsulotlari, nooziq-ovqat tovarlari va xizmatlarning haqiqatda iste'mol qilinishi, barcha guruhdagi aholining ehtiyojlari, ularning daromad darajasi kabilar. Inson salomatligini saqlash va hayotiy faoliyatini ta'minlash uchun zarur bo'lgan eng kam iste'mol qilinadigan hajmi dagi tovarlar va xizmatlarning ro'yxati bo'yicha ilmiy tavsiyalar. Aholining ijtimoiy himoyalanishini ta'minlashga doir davlatning moliyaviy imkoniyatlari. Tovarlar va xizmatlarning real bozordagi narxlari. Boshqa mamlakatlarning tajribasi. Mamlakatimizda ijtimoiy himoyaga
va yordamga muhtoj toifalarga kam ta'minlanganlar, ko'p bolali oilalar, nogironlar, yolg'iz qariyalar va boshqalar kiradi. Har qanday tuzum va jamiyatda aholining bunday toifalari u yoki bu darajada mavjuddir. Adolatli jamiyat hamisha ularni himoya qilishni o'z zimmasiga oladi. Shuning uchun ham O'zbekistonda o'z mustaqilligiga erishilgandan so'ng kuchli ijtimoiy siyosat yurgizib kelinmoqda. Ijtimoiy sohaga muhim e'tibor hozirgi paytda ham davlat siyosatining ustuvor yo'nalishi desak mubolag'a bo'lmaydi. Ijtimoiy sohani rivojlantirish bu aholining bandligi va real daromadlarini izchil oshib borishi, ijtimoiy himoya va sog'liqni saqlash tizimini takomillashtirish, xotin-qizlarni ijtimoiy iqtisodiy faolligini oshirish, arzon uy-joylar barpo etish, yo'l transport, muhandislik kommunikatsiya va ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish hamda modernizatsiya qilish bo'yicha maqsadli dasturlarni amalga oshirish, ta'lim, madaniyat, ilm-fan, adabiyot, san'at va sport sohalarini rivojlantirish, yoshlarga oid davlat siyosatini takomillashtirishlarni o'z ichiga oladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlisdagi murojaatnomasida ham sog'liqni saqlash sohasida davlat muassasalari bilan bir qatorda xususiy tibbiyot yo'nalishi ham jadal rivojlanayotganiga katta e'tibor berildi. Davolash faoliyati turlari 56-tadan 126-taga ko'paytirilib, qator imtiyozlar berilgani tufayli o'tgan yili 634-ta xususiy tibbiyot muassasasi tashkil etildi. Ijtimoiy sohani rivojlantirish sohasida ijtimoiy himoya qilish va fuqarolar sog'lig'ini saqlashni yanada kuchaytirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlarni amalga oshirish, ijtimoiy dorixonalarni rivojlangan tarmog'ini yaratish, aholi bandligi va fuqarolarning real daromadlarini oshirish, iste'mol savatchasini yaratish, ijtimoiy uy-joylar qurilishini kengaytirish, aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini va nogironligi bo'lgan shaxslarni har tomonlama manzilli qo'llab-quvvatlashdir. Sog'liqni saqlash tizimini moliyalashtirishni dasturlashtirish. Bu aholining tibbiy xizmatlarga, dori-darmonlarga, sanitariya epidemiologik xizmatlarga bo'lgan talabini me'yor darajasida tashkil etishni asoslash va uning xarajatlarini ishlab chiqishni anglatadi. Prezidentimiz tomonidan 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini yanada rivojlantirishning 5-ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini ishlab chiqilishi hamda hayotga tatbiq etilishi ijtimoiy sohadagi muammolarni bosqichma-bosqich hal etilishiga turtki bo'lmoqda. Ushbu harakatlar strategiyasi 4-chi bandining 2-chi yo'nalishi aholini ijtimoiy himoya qilish va sog'liqni saqlash tizimini takomillashtirish, xotin-qizlarning ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish bo'lib, ushbu band quyidagilardan iborat. Aholiga majburiy ijtimoiy kafolatlarni ta'minlash, aholining ehtiyojmand qatlamini ijtimoiy himoyasini kuchaytirish hamda keksalar, nogironligi mavjud bo'lgan shaxslarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlanishini kuchaytirish. Aholiga tibbiy va ijtimoiy tibbiy xizmat ko'rsatish qulayligi hamda sifatini oshirish. Aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirishga, tibbiyot muassasalarining
moddiy texnika bazasini mustahkamlashga yo'naltirilgan hamda sog'liqni saqlash sohasini takomillashtirish, oila salomatligini mustahkamlash, onalik va bolalikni muhofaza qilish, onalar va bolalarning sifatli tibbiy xizmatdan foydalanishini kengaytirish, chaqaloqlar va tug'ilganlar o'limini kamaytirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlarini yanada kengroq amalga oshirish. Xotin-qizlarni ijtimoiy-siyosiy faolligini oshirish, ularni davlat va jamiyat boshqaruvidagi o'rnini kuchaytirish. Xotin-qizlar kasb-hunar kolleji bitiruvchi qizlarning bandligini ta'minlash, ularni tadbirkorlik faoliyatiga keng jalb qilish, oila asoslarini yanada mustahkamlash. 2017-yilning 16-mart kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining shoshilinch tibbiy yordamni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni e'lon qilindi. Shoshilinch tibbiy yordamning tezkorligi, texnologikligi va samaradorligini tubdan kuchaytirishga, aholiga o'z vaqtida malakali shoshilinch tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha davolash, ilmiy metodologik va ta'lim ishlarining butun kompleksini eng yuqori darajada tashkil etishga yo'naltirilgan aholiga shoshilinch tibbiy yordam berish tizimini tubdan takomillashtirish maqsadida qator muhim yo'nalishlar belgilab berildi. Arzon uy-joylar barpo etish bo'yicha maqsadli dasturlarni amalga oshirish, aholining hayot sharoitlarini yaxshilanishini ta'minlovchi yo'l transport, muhandislik kommunikatsiya va ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish hamda modernizatsiya qilishdagi ustuvor yo'nalishlarga to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda mamlakatimiz aholisi uchun sifatli va zamonaviy uy-joylar qurish hamda aholini keng ko'lamli uy-joylar bilan ta'minlash dolzarb vazifa sifatida qo'yilmoqda. Uy-joylar qurilishi natijasida o'z shaxsiy xonadoniga ega bo'lish xalqimizda azaldan qadriyat darajasiga ko'tarilgan. Bunda uy-joyga shunchaki mulk sifatida yoki vaqtincha boshpana sifatida emas, balki vatan ichidagi mo'jaz vatan sifatida munosabatda bo'linmoqda. Shuning uchun ham yurtimizdagi har bir oila moddiy sharoiti, ijtimoiy ahvoli va darajasidan qat'iy nazar o'z shaxsiy uyiga ega bo'lishni istaydi. Arzon uy-joylar barpo etish bo'yicha maqsadli dasturlarni amalga oshirish, aholining hayot sharoitlarini yaxshilanishini ta'minlovchi yo'l transport, muhandislik kommunikatsiya va ijtimoiy infratuzilmani rivojlantirish hamda modernizatsiya qilish harakatlar strategiyasi 4-chi yo'nalishining 3-chi bandiga bag'ishlangan bo'lib, bunda aholi eng avvalo yosh oilalar, eskirgan uylarda yashab kelayotgan fuqarolar va uy sharoitini yaxshilashga muhtoj bo'lgan boshqa fuqarolarni yashash sharoitini imtiyozli shartlarda ipotekali kreditlar ajratish hamda shahar va qishloqlarda arzon uy-joylar qurish orqali yanada yaxshilash, aholining kommunal, maishiy xizmatlar bilan ta'minlanish darajasini oshirish, qishloq joylarda aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlanishini tubdan yaxshilash, odamlarning ekologik xavfsiz muhitda yashashini ta'minlash, aholiga transport xizmat ko'rsatishni tubdan yaxshilash, avtovokzal va avtostansiyalarni qurish hamda rekonstruksiya qilish, yangi elektr energiya ishlab chiqarish quvvatlarini qurish va mavjudlarini modernizatsiya qilish, teatr va tomosha maskanlari, madaniy-ma'rifiy tashkilotlar
hamda muzeylar faoliyatini rivojlantirish va takomillashtirish. E'tiboringiz uchun rahmat.